Qani Murat abi, bu savollarni olish uchun nechta kerak? Sharti nima buni? Sulaymon Kara. Bu narsalarni yutib olish uchun bir o'yin po'yin hech narsa yo'q. Shart yo'q. Keladi, shart part yo'q. Keladi, savdoni qiladi. Savdo qiladi, nechik summada qilsa, shunga qarab Sovg'alar ham Sovg'alar ham hammasi yaxshi ko'p. Sovg'a. Пылесос, televizor, kirmashi, toza xo'jaliklar bo'lgan. Yine qozonlarimiz komplekt. Pechkalarimiz boyna, мясорубка lar bor, chopper deydi, yine xotin qizlarimiz biladi, g'alalarimiz boyna. Hamma narsa bor. Bera beramiz. Yo'q, men pul qoqyatirman desa, pul qoqishi uchun mehmon berib beramiz. Gap yo'q. Bonus. Bonus. Mehmon berib beramiz. Bugun 25 aprel Urganchda Tayga bozoriga keldik. Bu yerda birinchi qo'l стропила, og'och, hamma narsa bor. Hozir narx navolarni tanishtirib chiqamiz. Mana Elerang bilan keldik. Ava. Videoni oxirida manzillarni tushuntirib o'tamiz. Bu yerda birinchi qo'l taxta yog'och bazasida bo'ladi, склад i bo'ladi bu yer. O'zingizga nima kerak bo'lsa, shu yerdan assortimentlarni akitaverasiz. Har xil assortimentda mahsulotlarimiz bor. Hozir video davomida ko'rib boraverasizlar. Hozir do'stlar, taxta yog'ochlarimizni narx navosi bilan tanishtirib o'tamiz. Bizga hozir to'liqroq ma'lumotni Muratbek og'am tushuntirib o'tadi. Assalomu alaykum og'a. Assalomu alaykum. Sog' Elarbek bo'lasiz. ishi yaxshimi? Rahmat. Sulaymon yaxshimisizlar? Omon keldi ishlarmi? Xalqimizga bir ko'rsatib tushuntirib bering. Noyida no yog'och necha so'm, hammasi. Bo'ldi, hamma narsani bir yandan ko'rsatib beraman. Keling, og'ochlardan boshlaymiz birinchi. Bular nerdan keladi asosan bu yog'ochlarimiz? Bu og'ochlarimiz Belorussiyadan, Rossiyadan kelib turibdi. Materiallarimiz har xil размер larimiz bor. Necha Yana- размер da kerak bo'lsa, shundan topsa bo'ladi. Hamma narsani topsa bo'ladi. Shu to'g'ri üzerimizga kelsa, to'g'ri egaga kelgan bo'ladi-da. Ha, Bu birinchi begona- qo'lda Yana bular kelgan- hammasi o'nliq размер lar yana. 4 metr, uzunligi 4 metr, diametri 10 santi bo'ladi. Yana bu tarafda oldindan boshlaymiz yana. Qurib turibdi ekan, ha? Tayyor. Bravo, 100% qurigan narsa. Xalasa izgan narsalarimiz bor. O'nliq размер larimiz bor. 11lik desa 11lik bor, 12lik desa 12lik, Стойка. 13, 14, 15 ta ketaveradi. Buni narxi Har xil- necha so'mdan bo'ladi? Har xil размер larimiz bor. Bularni 90 ming so'mdan sotib o'tiribmiz bularni. Kelsalar, kelishtirib, доставка etib, qilib, ava. Kelishtirib, доставка qilib, Отдельный bo'ladi axir. Yo'q, доставка sini o'zimiz qilib beramiz. Ichindami? Ichida qilib beramiz. Доставка larni ichida qilib beramiz. Bonuslarimiz bor. Bonuslarimizdan qo'shib berishga harakat qilamiz klientlarimizga. Chiqib ko'nglini topasiz. Ava, shu roziman deb ketadigan darajaga olib boramiz. Yana masalan, bularimiz yana 14lik, 15lik. Bunda bor 16lik размер larimiz. Yana ibn narsalarimiz bor yana. Bularimiz фура si bilan turibdi bular. Bular фура si bilan turibdi. Bularni viloyatdan kelgan klientlarimiz bor. Списка si bor. Bir фура dan necha kungacha kelgan bo'lsa, shularni ko'rsatib berib, ma'qul bo'lgan narsalarni beramiz. Yana masalan 4,5 metrlik vashlarimiz bor. Bu 14lik bu. 4,5 metr 14lik narsalarimiz. Keyin imunda bor keyin 12lik narsalarimiz bu. Bu 12lik 4 metrlik vachimiz bilan baholarini keladigan bo'lsak 130 ming so'mdan sotib o'tiribmiz. Agar sizlarni odamlaringiz bo'lib, men shu nadan ko'rib keldim desa, kelishtirib yana скидка bahoda arzonroq qilib berib beraman. Ava. Yana- Yana xohlasa shu yerdan ekib sotsadan bo'laveradi, ha? Bo'ladi. Birdan Do'konlarga. kesib sotsalar ham bo'ladi. Har xil размер larimiz bor. Bularimiz 14lik. Bunda 15lik vajlarimiz bor yana. Оптом narxda ekanda. Оптом lar havo. U ikkinchi qo'la o'tib o'tirmaydi. To'g'ri past sas deysiz, o'rtada dallolasiz, kelib to'g'ri bizada olaveradi. Yana bunda 16lik narsalarimiz bor yana. 16lik ajoyib shiqqi narsalar yana, sap-sari ajoyib. Bular дрочка mi bular? Ha? Дрочка mi bular? Durush yava, joyni ustuna bosiradigan og'ochlarimiz. Yana bu yerda yana 3 metrlik 12lar, 12liklarimiz bor. 100 ming so'mdan qo'yib qo'yibmiz. Assortiment ko'p. Assortiment taxtalarimiz bor. Reka, Bu yerda ava, bu yerda 6 metrlik taxtalarimiz bor, 13lik, 14lik, 15lik, 16lik размер lari bor. Bu tayyor, hozir olib borib ishlataveradi. To'g'ri ava, qurigan, to'g'ri olib borib bosib beradi. Taxtalarimiz bor, har xil размер da, pol taxta, стропил, har xil размер larimiz bor. Bularni ham kelishtirib arzonlatib beramiz. Yaxshi. Mahsulot ko'p, ha? Mahsulotlarimiz ko'p. Agarda bir yarim klientlar фура si bilan olaman deydigan bo'lsa, фура lari bilan bersak bo'ladi. Фура si bilan turgan narsalarimiz bor. Katta bir biznes Ava. bilan shug'ullangan. Har bir ishini пролёт a фура sini tushib qo'yibman. Hozir arena o'tsangizda, arenda yana bir ko'rsatib o'taman. Keyin bularni narx navolari bilan tanishtirib o'taman. Uzunroq o'xshaydi bular orqadan. Havo, bular 6 metrliklarimiz bular. Keyin 4,5 metrliklarimiz bor, 5 metrliklarimiz bor. Размер larimiz bor. Joy Agarda bostirma. Yo'q размер bo'lsa, aytsalar, oldiraveramiz yanada 5 metrlik kerakmi, 6 metrlik kerak desa, yo'q размер bo'ladi bo'lsa, Biroz nima aytsalar, bundan yana aldishtiraveramizda. Zakaz bo'yicha. Zakaz bo'yicha ava. Zakaz bo'yicha. Yana masalan 9lik 4,5 metrlik. Ko'p yerda yo'q bu narsa. Bu ham hali kerakli yerinde ishida yerlari bo'ladi-da, buni bir odamga kerak bo'lib qolgan yeri bo'ladi-da, buni 6 metrlik olib bilmaydi. 6 metrlik qimmatga tushadi. 4,5 metrlik kerak bo'lgan klientlarimiz yana 4,5 metrliklar ham bor. Ham tekis ekan, ha? Tap tekis ava. Silindropka bir tekis. Elde arkası bir xil razmerda. Bu narsalarimiz yana 15lik. 15lik 6 metrlik. Belki durganimiz 14lik 6 metrlik. Yana yangi aytganimdek, bular yana furasi bilan qatorina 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 tushirib qo'yibmiz yana. Ko'p yo'lda keltirgan og'ochlarimiz ko'p hali. Ha. Tovar ko'p. Tovar ko'p. Nechik razmerda kerak bo'lsa? Nechik razmerda kerak bo'lsa kelaveradilar. Ana aryan tarafda pol taxtalarimiz bor. Ko'rib turibdi Novestenda, ya ko'karib, ya pleslab turgan yeri yo'q. Sap sari oltinni yo'lib turibdi ana. Hozir wellar ham olib borib ko'rsataman. Skladni ichlarida bor. Skladni ichida ham ko'rsatib qo'yibmiz. Bu narsalarni ham beraman. Xohlasangiz yuringlar, taxtani hozir bir ko'rsatib o'taman. Skladni ichidan boshlaymiz. Bu narsalarimiz 13,5lik, hozir yana ko'rib kelgan. Bunday ko'rsataysiz sizlar. Polliqmi bular? Bular polliq narsa yana 13,5lik, 13 qurigandan bu. Tayyor holat. Tayyor bu 4 metrlik bu. Qalinlik ham 2,5 bo'ladi yana. 2,5lik. Bu narsanimizni bahasi 50 ming so'mdan. Mana mana qurisinda aralarini ochib, уже quritib qo'yibmiz. Yana bu narsamiz 6 metrlik. Shu narsani 6si. 6 metrligi. Bu ham shu narsa. Uzunligi 6 metr, bu 4 metrligi. Buni bahasi 75 ming so'm. Ina. Ko'raversinlar. Klientlarimiz kelib ko'rib olaversin ina. Mazali shiqqa narsa bu ina. Ina. Tep tekis, hech yerida bir nesi Hech yo'q. bir Defekt yo'q. Defekt yo'q yine. Ko'raversinlar. 100%. Ajoyib narsalarimiz. Bu ozgina ekan-ku bu deb o'ylamasin. Imindan turibdi yine. Tovar ko'p. Tovarimiz ko'p. Hali izi kelib turibdi. Bu toza boshdan biznesmenlardan emasmiz biza. Avvaldan keltirgansizlar. Biza avvaldan ko'nadan keltirgan biznesmenlardanmiz biza. Biza ustamiz bor. Yine 4 metrliki. Keyin bunda bor yine. Bir para klientlarimiz bo'ladi, "Mana точно uchlik kerak" deydi. Точно uchlik kerak deydi yine. Budan polliqdikmi? Ha, bu 3,5 ko'rsatib turibdi bu. Точно uchlik deb kerak deb keladi, 3,5 ko'rsatib turibdi. Shpont ettirajak bo'ladilar endi, ya'ni gizma etadi. Ha, Shu narsalar. qalin. Ava. Shu narsa bo'ladi bu shpont etgandan keyin uch tarafi, to'rt tarafi yo'naladi bu narsa. Shunga nima ajoyib narsa. Uchlik. Yani buni razmerlari bor-da buni. Ina 14,5 ko'rsatib turibdi. Voy, voy. Halan razmerinden bor. Strapillarimiz bor. Pol taxtalarimiz halan razmerlari bor. Kelishtirib berasiz, ha? Ha, kelishtirib hamma narsani xudo xohlasa rozi bo'lib ketadi. Klientlarimiz keladi bo'lmasa. Aka, qarang, 13lik razmeringizni yog'ochlaringizni aytib ko'rsatib bersangiz, necha so'mdan? Endi mana bahosini aytadigan bo'lsam, bu ina mana ko'p klientlarimiz kichkina nozik narsa deydi-da, bu ulug'ligini qaranglar. Bu 4 metr uzunligi, Ha. ina 13lik razmeri bu ina 13lik ko'rinib turgan kamerada. Enni. Hava. Mana bahasi 150 ming so'mdan qo'yib o'tiribmiz. Optim bahasi 150 ming so'mdan sotib o'tiribmiz. Ha. Shunday narsa buni uzunligi 4 metr, bahasi 150 ming so'm. Xalqimizga qiziq bo'lishi mumkin-da 13liklar. Ava. 6liklar ham bormi? 6 metrlikimi? Hmm. Ina 6 metrliki. Keling ko'rasiz. Inshaalloh ina 6 metrliklari. Ina. 6 metrliki 13lik. Uzunligi 6 metr, diametri shu 13 bo'ladi. Ha. Buni bahasi 240 ming so'mdan qo'yib beramiz. 240 ming so'mdan. Yaxshi, tayyor turib turibdi. Qurib turibdi. Izgari desa izgari, qurisi desa qurisi. 100% qurigan narsa ina. Keladi, hali bir pashshasini ko'radi. Menga Muratbek ishini ochib ber desam, buni ochib beraman, buni ochib ber desam, buni ochib beraman. Ha. Qo'lini tutinma. Buyog'ini yuklarni o'zlari gaplashaverasizlar. Yuklarimiz o'zlarimiz yuklatib beramiz. Yana bolalarimiz ishlab turibdi yana. Hozir taxta sotildi yana 300 dona taxta. Hozir klientimizga berdik yana 300 donami? Nega ketdi bu? 300 dona. O'zingiz nerede? City yurgan City. Urgan City yana qurilishini доставка etib beratirmiz bonuslari bilan. Nechik bo'ldi? Narxlari aytingmi aka? Narxlar on ko'ngildagining. Bolalar rozi etib berdimi? Ha. Ma'qulmi? O'tgan, ma'qul. Ina shu narsani hozir berib turibmiz. Urgan Cityga доставка etib berib turibmiz. Bu hali birinchi mashina, bu unda yana birinchi, ikkinchi mashina keldi. Ha. O'zlarimiz yuklatib, доставка etib beratirmiz. Siz rozimisiz? Savdodan rozimisiz? Ha, rozi. Xizmatingiz uchun rahmat. Yaxshi. Taxta yog'ochlarimiz manzili nerede deb so'raganlar uchun hozir yana to'liqroq ma'lumot beramiz, aka. Nerede turibmiz biz hozir? Biz hozir Urganch shahrida Xiva ko'pirimiz bor, yana мост imiz. Ko'pirni tenidan kirib keladi. Круг dan aylanib, ko'pirni tegi bilan kirib keladi. Ko'pirni tenidan kirib kelsa, to'g'ri yana склад imizda aldana kirib keladi. Xiva круг deb aytiladi. Hava, Xiva круг. Ha, shu Xiva круг ko'pirni tegi deb aytiladi. Aniyamda yo'lda aniyamda Real metan заправка. Hava, Real metan заправка bo'ladi ayran tarafimizda. Tushunmagan klientlarimiz telefon etib aloqa chiqib kelaveradi. Tushuntirib aytamiz. Ko'pirni ustidan qarasadan tayga degan ko'rinar ekan. Ko'rinib turibdi hava. Tayga bazasi deb. Dim tushunmasangizlar, video ostida telefon nomerini qo'yaman. Shu Xiva круг kelgandan keyin telefoninglar. O'zlar sizlar shu yerlarda atroflardan kutib olaveradilar. Hava. Dim tushunmasangizlar.